Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bizni reyslarimiz Toshkentdan Krasnodar shaharlariga kimda kim ketish istagida bo'lgan ukalarimiz uchun bir qator tushuntirib o'tamiz. Reyslarimiz seshanba va juma kuni Toshkentdan Krasnodar shaharigacha boradi. Krasnodarga borguncha Krasnodarga yo'lma-yo'l o'tib ketadigan shaharlarni aytib o'tamiz. Toshkentdan chiqqan avtobusimiz birinchi очередь Volgograd, Saratov, Rostov, Krasnodarga boradi. Rostovdan Mariupolga ketsanglar bo'ladi. Krasnodardan Sochi, Sochi, Gelenjik, Novorossiysk yo'nalishlariga bemalol ketishinglar mumkin. Biz o'zimizni odamlar kutib oladi, chiroyli qilib sizlar manzilga tarqatib beradi. Aka ukalar, Sochi, Mariupol, Gelenjik направления laricha прямой reyslar bo'lmaydi, faqat Krasnodargacha reyslarimiz bor. Kimda kim shunaqa zamonaviy avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, davlat tarafidan qo'yilgan reyslarimiz sizlarni xizmatinglarda bo'ladi. Bu места miz 28, 27 места. Juda qulayliklari zo'r. Bu места mizni специальный mana o'tirib boryapmiz. Места si avtobus holatiga kelsak, сиденья lar mana siljiydi, masofa ushlashi sherik bilan. Bemalol mana yotadimi deganlar uchun mana 30% ga, даже 25% ga desa ham bo'ladi. Bular sharoitini ko'rdinglar. Ko'pchilik bizdan so'raydi, yotib ketadigan avtobus bormi? Yotib ketadigan avtobus bo'lmaydi, faqat mana 25% yotib ketsanglar bo'ladi. Shunaqa места larda ketmoqchi bo'lsanglar, bir kun oldin bog'lanasizlar, xudo xolasa biz bilan bog'lanib, faqat Qo'yliqdan yuradi bunaqa avtobuslarimiz, davlat avtobuslari. Xudo xolasa bog'lansanglar, chiroyli qilib места nglarni oldindan qilib beramiz va sizlar istagan места nglarni sharoitini qilib beramiz, akalar. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.